Bugun jamiyatimizni gadjetlarsiz, tezkor aloqa vositalari, smartfonlarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Bugun bu qurilmalar kattani ham, kichikni ham o'ziga tobe qilib olayotgani agar achinarli holat bo'lsa, farzandlarimizning unga mukkasidan ketib qaram bo'lib qolayotgani fojiyadir. Bolam xarxasha qilmasin, yig'lamasin, muhimi tinchimni buzmasin degan fikrda zamonaviy qurilmalarni ularning qo'liga qo'sh qo'llab topshirib qo'yotgan ana o'sha ota-onalarning o'zi emasmi? Navbatdagi lavhada telefonga haddan ziyod bog'lanib qolgan bolalarning fojiali tasvirlari va zararli oqibatlari haqida so'z boradi. Jallarim orasida ham ko'p o'ynashadi buni. Men ularga qancha tanbih bersam ham foydasi yo'q. Endi bu yoshlar desa, bu yoshlardan ko'rib qotiladi ham bu ommabop bo'lib ketgan narsa. Bu telefon balosi bo'ldi hozirgi kunda kelib. Bilib turib hamma bab shuni mukasidan ketyapti. Albatta, ota-onalar o'zi ham sababchi bo'lib qolyapti. Ota-onalarimiz o'zlari ham ko'p telefondan foydalanishyapti. Nu, menimcha bolaligi qancha kam foydalansa foydali deb o'ylayman. Farzandlaringa men umuman telefon bermayman, o'ynashmaydi. Ko'ziga ham ziyon, o'ziga ham yo miyasi zaharlaydi hozir janoblar. Yaxshi narsalar ko'rmaydi telefonda hozir. Gap nima haqidaligini bilib ulgurdingiz shog'im. O'sha bolalarga telefon bermang. Ziyon deb ko'p o'qtiramiz u, ammo ko'p ham o'zimiz amal qilmaydigan holat, ya'ni telefondan foydalanish qoidalari haqida. Agar raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, deyarli yer sharining 80% aholisi smartfon va gadjetlarga tikilishni odat qilib bo'lgan. Ayniqsa 29 yoshgacha bo'lganlar kuniga 274 minutdan ko'proq vaqtini monitorga tikilib o'tkazar ekan. Bu bir qaraganda arzimas farq bo'lib tuyulishi mumkin, ammo hafta, oy yoki yilga ko'paytirilsa, buning hammasi ko'zga bevosita zo'riqish beradi. Bundan tashqari, bugun dunyoda har 20 ta insondan bittasi mobil aloqa nurlanishidan aziyat chekmoqda. Bilgan bilmagan qoldi, ko'zning qurish sindromi bo'ladi. Ko'zida yod jismining mavjudligi, sezgisi paydo bo'ladi. Bu oddiy eng boshlanish turida bo'ladigan narsalar. Ko'zida konyuktivitlar bo'ladi. Ko'z qizaradi. Ayniqsa bu narsa kechqurun 9 dan keyin 12 1 gacha telefon o'ynagan odam ertalab ko'zi qizarib konyuktivit alomati bilan uyg'onadi. E'tibor bermay 2 yillab 3 yillab ishlayveradigan bo'lsa, unda quruq ko'z sindromi kelib chiqadi. Quruq ko'z sindromini davolash birmuncha qiyinroq, mushkulroq bo'ladi. Bunda ham bemor e'tibor bermaydigan bo'lsa, qanaqa turlarga olib keladi? Qanaqa og'ir turlarga olib keladi? Masalan, amblyopiya. Ko'z olmasi yaxshi, juda ham joyida. Anatomik holati normal, lekin ko'rish o'tkirligi pasayib ketgan bo'ladi. Ko'rish o'tkirligi pasayib ketgandan keyin mana bu holatni davolash boyagi holatlarga qaraganda 2-3 barobar qiyin bo'ladi. Men bu bolani ko'rdinglarmi? Telefon o'ynayib, ko'zini mayda qon tomirlari yorilib ketdi. Bir necha kun avval ijtimoiy tarmoqlarda telefon o'ynab ko'zi qonga to'lgan bolakayning tasvirlari tarqaldi. Haqiqatan ham bu holat telefon bilan bog'liqmi? Biz bu savollar bilan mutaxassisga yuzlanganimizda, shifokorlar faqatgina bemorni tibbiy ko'rikdan o'tkazgachgina bu holat aniq bo'lishini aytishdi. Ammo nima bo'lganda ham yuqorida ta'kidlanganidek, haddan tashqari mobil vositalaridan ko'p foydalanish yaxshi emas. Lavhamiz orqali biz telefondan umuman foydalanmang degan fikrdan yiroqmiz. Chunki hozirgi kunda barchamiz 90% ma'lumotni mana shu vositalar orqali olamiz. Ammo me'yor bo'lishi kerakligini ham unutmaylik. Bir kunda necha soat davomida telefondan foydalanasiz? Bugun men kam 2 soat, 3 soat foydalanaman. Ziyon emasmi? Ziyon, to'g'ri. Asosan o'yin o'ynayman, Telegram ekraman, dars qilaman o'tdan. Internetdan narsa ko'chirib kino ko'raman. Mana shu telefonga qiziqqanimizda, o'shaning uchun bavriga ham qanaqa bo'lmasin, bavriga ham ishlatamiz telefonni. Mana masalan, kompyuterda ishlaydigan bo'lsa ham, ko'pincha ekranga qarab ishlash mumkin, klavishiga qarab ishlash mumkin. Ko'proq men maslahat berardimki, klavishiga qarab ishlagan ma'qul. Bu albatta birinchi o'rinda. Kerak paytda ekranga qaraladi. Demak, ekranga kamroq qarab turib, ko'proq klavishiga. Xuddi shunaqa dars mobaynida telefonlardan foydalanishadi. Xuddi shunaqa. Telefonga qaradingiz, ma'lumotni oldingiz, imiyada analiz sintez qiling. Mana mash paytda siz ko'zingizni yumishingiz kerak. Demak, ko'z qovoqlarini yumib ochilish kerak. 1 minutda ko'z qovoqlarining yumib ochilishi 4 marta, 5 marta, 6 marta bo'lishi kerak. Ana o'shandagina boyga yetgan nojo'ya ta'sirlarini kamaytirgan bo'lamiz. Eng yomoni ekranga qadalib ishlash. Ekranga qadalib ishlaganda o'sha boyga insonlarning qovoqlarining harakati yumilib ochilishi 5 minut, 10 minutda ham yumilmaydi ham, ochilmaydi ham.
Shuni ham ta'kidlash kerakki, bu borada mutaxassislar telefonlarga qancha kam tikilsak va undan to'g'ri foydalansak, shuncha yaxshi qoidasini afzal biladilar. Demak, qancha ko'p monitorga qarasak, bu albatta ko'zimizda iz qoldirmay ketmaydi. Lobar Mirsodova, Rahmatilla Qudratov, yoshlar.